Hop, Şeyh Hafizul Hakami aytadilar mana. Yuqorida aytgan olim rahmehulloh. Banda Robbisini yaxshi ko'rishligining alomati deyapti, qarang mana. Duo qilaveradi hamma. Nima alomati uni? O'zini yaxshi ko'rganini havoi nafsiga xilof qilib bo'lsa ham, yaxshi ko'rganidan Allohni yaxshi ko'rganini muqaddam qo'yadi deyapti. Ana shunday ko'rinadi. Va Robbisi yomon ko'rgan narsani yomon ko'radi, agarchi havosi unga moyil bo'lib tursa ham deyapti. Havoyiz moyil bo'lmasin deyilmaydi. Shariatda yomon ko'rgan narsasini yomon ko'rish uchun havo moyil bo'laveradi. Lekin siz shuni nima bo'lganda ham qilmaysiz. Alloh yomon ko'rgan uchun siz ham men ham yomon ko'raman deysizda qilmaysiz o'shani. Havo moyil bo'lib tursa ham. Ana shunda ko'rinadi yaxshi ko'rish deyapti. Va Alloh rasuli valo tutgan mu'minlarga valo qilishni ko'rinadi. Allohni yaxshi ko'rish. Yuqorida aytganimizdek, Allohni yaxshi ko'raman deb turib mu'minlarga balo qilib yursa, kofirlarga valo qilib yursa, yaxshi ko'rish bo'lmaydi bu. Va Alloh dushman tutgan dushman tutish bilan bo'ladi. Ko'ryapsiz mana, baroat mana. Allohning dushmanini, mu'minlar dushmanini quchoqlab o'pib yursa u. Qanaqa musulmon bo'ladi? Va Rasulullohga ergashish bilan bo'ladi. Asaridan, izidan yurish bilan bo'ladi, deyapdi u kishini. Va u kishini yo'lini qabul qilishlik bilan bo'ladi, deyapdi. Mana bu o'sha yuqoridagi Ma'rajul Qabul kitobi, aqida kitobidan olib keltirildi. Xo'p, Alloh xolam inshaalloh mana shu yerda to'xtaymiz biz. Maqsad nima bu yerda qisqasi? Bu aqida kitobiga kirib ketganga o'xshab qoldik hozir biz. Mavzuyimiz aslida bizni nusrat mavzusini ochishimiz kerak. Maqsad bizga agarda komil ma'noda nusrat kerak bo'lsa, mana shunaqa iymon keltirishimiz kerak. Qalbim toza bo'lib emas, ya'ni. Ana shuni tushunishimiz kerak, odamlarga tushuntirishimiz kerak la ilaha illalloh ma'nolarini. Ana shunda yuqorida Alloh va'da bergan iymon keltirib solih amal qilganlarga yer yuzishlarga topshiraman degan Allohning va'dasi inshaalloh amalga oshadi, ya'ni. Hozir biz shundan ikkitasini o'tdik bor yo'q. U nima? Alloh iymonga tamkinga shart qilib qo'ygan shartlar, birinchisi iymon, uni amalga qay darajada bog'liqligini o'tdik va yana la ilaha illallohni mana shu shartlarini o'tdik. Kelasi darsda mana mavzuni yakunlaymizda keyingi bobga o'tib ketaveramiz, chunki bu mavzu tushunarli bo'ldi. Keyingi bob nima haqida? Ibodat ma'nosi haqida. Alloh chunki o'sha yuqoridagi oyatda ya'budunani la yushrikuna bi shay'a deb shart qo'ydi-da. Menga ibodat qilasizlar, hech narsani shirk qilmasdan deb shart qo'ydi. Keyingi mavzularda mana shu o'tiladi. Ya'ni nima? Ibodat va shirk masalalari. İnşallah şu joydan davom etamiz, Alloh xolam.